Dunyo tajribasidan ma'lumki, ilm-fan rivojisiz yuksak taraqqiyotga erishib bo'lmaydi. Rivojlangan mamlakatlarning aksariyati asosiy e'tiborini ilm-fanni rivojlantirishga, bu orqali ishlab chiqarish, sanoat va boshqa tarmoqlarni yuksaltirishga qaratayotganligi bejizga emas. Xususan mamlakatimizda so'nggi yillarda ilm-fan sohalarini rivojlantirish maqsadida 30 dan ortiq farmon, qaror va farmoshlar qabul qilindi. Bu o'z o'rnida ilm-fan ta'lim va ularni ishlab chiqarishga tatbiq qilish sohasida belgilangan rejalar ko'lami nihoyatda katta ekanligini ko'rsatadi. Ana shu istiqbolli g'oyalarning bir ko'rinishi Fanlar akademiyasining Navoiy bo'limi faoliyatida ham yorqin namoyon bo'lmoqda. Sarhisob qiladigan bo'lsak, olimlarimiz tomonidan 70 ga yaqin innovatsion amaliy fundamental loyihalar tayyorlandi. Bir nechta loyihalarimiz bugun hukmda, demak, byudjet tomonidan tanlovlarda g'olib sifatida moliyalashtirilyapti. Eng katta bir yutug'imiz bugungi kunda prezidentimizning bevosita tavsiyalari bilan Fanlar akademiyasi Navoiy bo'limida doktorantura tashkil qilindi. 18 yilda doktorantlarimiz 3 soni 3 bo'lgan bo'lsa, mana bugun kelib 28 bo'ldi. Mana shu keyingi 2 yilda 12 falsafa fanlari doktori yo'nalishlar bo'yicha bitta fan doktori himoya qildi. Ishlab chiqarish sanoat korxonalari juda ko'p. Qishloq xo'jaligi ham, issiqxonalar ham rivojlangan. Mana shu yerlarda bizni doktorantlarimizning katta yutug'i 3 kun amaliyotni sanoat korxonalarida o'tishadi. Navoiyda yoshlar texnoparki ochildi. Fanlar akademiyasi Navoiy bo'limi olimlarini yaratgan innovatsion ishlanmalar ko'rgazmasi o'tkazildi. O'sha ko'rgazmada biz bir nechta ishlanmalarimiz kelgan mehmonlarga juda katta taassurot qoldi. Biz yosh odamlarimiz loyiha tayyorlashyapti. Bu loyihada 1,5 gektar joyda joy ham aniqlandik. O'sha joyda ham ishlab chiqarish poligoni ham ekobog' tashkil qilish. Mana muhtaram prezidentimiz saylovoldi uchrashuviga kelgan paytlarida shaharlar va tumanlarda ekobog'lar yaratish taklifini aytgan paytimizda bizning xalqimiz juda ham bir ko'tarinki ruhda bu taklifni qabul qildida. Biz ham o'sha ekobog'ga 2 yildan beri shu narsa loyiha tayyorlab kelganmiz. Bunda asosiy narsamiz o'sha lavandazor qilib, o'sha aromaterapiya, odamlar kelib turib asabini, nafas olish tizimini o'sha yerda yaxshi bir davolanib ketish imkoniyati bo'ladigan, yaxshi o'zini xotirjam qiladigan bir imkoniyat yaratiladigan bo'ladi. Bugungi kunda 10 ta litsenziyon shartnomamiz bor. Bu degani o'sha 10 ta tashkilot bizni ishlanmalarimiz o'zlarini ishlab chiqarish quvvatlariga qo'shib yaratgan paytida, demak 20% gacha bizga olingan sof foydadan o'zi ilm-fanni rivojlantirishga bizga hisob raqamimizga o'tkazib berishadi. 6 yil davomida o'ziga xos bo'lgan Navoiyda maktab yaratildi. Endi bo'lim to'g'risida gapiradigan bo'lsak, bizda fermerlar olimlar klubi faol ishlayapti. Ixtirochilar rassomlar klubi bor. Yosh olimlar klubi bor. Mana shu bundan tashqari ustoz olimlar va mehnat faxriylari maslahatxonasi bor. Yoshlarimizga bitta narsani aytamiz. Inson har doim harakatda bo'lish kerak. Oldiga maqsadi bo'lish kerak. Harakatdan to'xtasangiz, o'tirgingiz kelib qoladi. O'tirsangiz, yotgingiz kelib qoladi. Yotdingizmi, g'aflat bosadi. Shuning uchun bugungi kunda ilm-fanga muhtaram prezidentimiz yaratib bergan sharoitdan unumli foydalanib, mana biz faqat yurtimizga foydasi tegadigan ilmiy tadqiqotlarni qilishimiz kerak. Navoiy sanoatlashgan viloyat. Hududda erkin iqtisodiy zona mavjud. Shu sababli innovatsion texnologiyalarga zarurat bor va ilm-fan hamkorligi juda muhimdir. Ilgari ilm-fan hamkorligi poytaxtdan turib amalga oshirilgan bo'lsa, endilikda Navoiyning o'zida qilinmoqda. Birgina misol, akademiyaning Navoiy bo'limi tomonidan 2019 yilda 15 ta dolzarb innovatsion ishlanmalar loyihalari tayyorlandi. Ushbu loyihalardan biri O'zbekiston Respublikasi prezidentining 2019 yil 23 maydagi qurilish materiallari sanoatini jadal rivojlantirish oid qo'shimcha chora-tadbirlar to'g'risidagi qaror ijrosini bajarilishini ta'minlashga yo'naltirilgan bo'lib, Nurota tumanida 50 gektar lalmi yerlarda tomchilatib sug'orish texnologiyasi asosida pavlovniya plantatsiyalarini yaratishdir. Dunyoda juda tez o'sadigan o'simlik haqida eshitganmisiz? Eshitmagan bo'lsangiz, bilib oling, bu pavlovniya o'simligi. Olimlarning fikriga ko'ra, bu o'simlikning noyobligi shundaki, 1 yilda 5 metrgacha o'sish imkoniyati bor ekan. Aynan ana shu sababli ham bugungi kunda Navoiy viloyatining Nurota tumanidagi Umurbek fermer xo'jaligida pavlovniya plantatsiyasi tashkil etildi. Natija esa yomon emas. Yonimda Fanlar akademiyasi bo'lim boshlig'i O'ktam aka Hakimov turibdilar. Bizga batafsilroq mana shu o'simlik haqida, uning texnologiyasi haqida fikrlaringizni bildirib o'tsangiz. Assalomu alaykum. Mana bu pavlovniya haqida to'g'ri gap aytdingiz. Bu pavlovniya o'simligi bizni yurtimiz uchun yangilik. Mana keyingi 2-3 yilda kirib keldi. 1,5 gektarda pavlovniya plantatsiyasi tashkil qilindi.
va yarım gektar yerda ko'chat zori tashkil qilindi. Noyabr oyigacha texnologiya bo'yicha bu 7 metrga olib boriladi. 7 metr bo'lgandan keyin pavloniya faqat o'sha tanasini kengaytirishga o'zining bor kuchini beradi. 4 ta maqsad ko'zda tutilgan. Birinchisi, bir qismida biz pavloniyani qurilish materiallari uchun sinovlar olib borilyapti, tadqiqotlar. Ikkinchi uchastkamizda biopelet deymiz. Biopelet deganimiz pavloniyadan o'sha maxsus maydalash orqali undan o'tin yasaladi. Bio o'tinlar bu o'sha uzoq aholi uchun ko'mirni, gazni o'rni bosuvchi o'tin bo'lishi mumkin. Ha, uchinchisi endi buni barglarini ko'rib turibsiz, katta-katta ko'm-ko'k bu o'ta kuchli chorva oziqasi hisoblanadi. Va oxirgisi bu bitta 1 gektar yerda biz salkam 100 qutti asalarini bemalol oziqlantirayotgan azot asal moddasi to'plashga imkon beradigan o'simlik bu. Juda katta-katta gulli bo'ladi. Ana shu 4 ta yo'nalish bo'yicha sinovlar olib borilyapti. 20 ga yaqin mana shu hududning yoshlari Bulgariyaga borib hamkorlarimizda pavloniyani o'stirish bo'yicha o'sha Bulgariyani hisobidan stajirovka o'tib kelyapti. Ular o'rganib kelib, mana shu plantatsiyalar yaratishga, ishlashga tayyor mutaxassis kelyapti. Hozir kunda ham bizda 10 ta mutaxassisimiz Bulgariya. 8 ta mutaxassisimiz yaqinda ketadi. Nurotan yerlari bugungi kunda mana shu suvariladigan, shartli suvariladigan yerlari, mana cho'l hududlari kuchli degradatsiyaga uchrayapti. Degradatsiya degani bu yer inqirozi, torpoq inqirozi degani. Buni ildiz sistemasi hozir sizga ko'rsatdim. 1 metr bu yoqqacha mana hozir ko'payib yana nima qilib ketyapti. O'sha yerni mustahkam qum ko'chishini boshqani oldini oladigan degradatsiyaga qarshi turadigan o'simlik. Bu birinchidan. Ikkinchidan xalqini ish bilan ta'minlashga, undan keyin mana shu sohani rivojlantirishga asos bo'lib xizmat qilishini hisobga olib mana shu Nurota hududi tanlangan. Pavlovniya plantatsiyasini yaratish loyihasini amalga oshirish 2022 yilda boshlanib, Bulgariyadan 2000 dona qalamcha va 1000 dona pavlovniya ko'chatlari olib kelindi. Xorijiy sheriklarning nazorati ostida Nurota tumanidagi Umurbek fermer xo'jaligining 1 gektar maydoniga birinchilardan bo'lib pavlovniya ko'chatlari ekildi. Bulgariya tadbirkorlari bilan birgalikda mana shu yerda 1,5 gektar pavlovniya plantatsiyasini hosil qildik. Undan tashqari ham mana bu lalmi bug'doydi. Ularni tavsiyasi bilan, texnologiyasi bilan biz tashkil qildik. Shu yilga lalmi bug'doydan 1 tonna 630 kilodan har gektardan oldik. Hech qanday xarajatsiz. Men fermer bo'lganimga 32 yil bo'lyapti. Endi shu vaqtgacha ishlaganimiz bo'lak, 19-yil yildan buyon olimlar bilan birga ishlayotganimiz faoliyatimiz mutlaqo bo'lak. O'zimizni faoliyatimiz o'zimizga qiziq bo'lyapti. Ularning tavsiyasiga asosan biz kutmagan, o'ylamagan natijalarga erishyapmiz. Prezidentimizning bu tashkilotchiligi, bu demak uzoqni ko'ra bilishi mana yaqqol bu yerda isbot bo'lib turibdi. Aprel oyida sovuq keldidagini hamma narsamizda yong'oq bormi, shaftoli bormi, pomidor, badring bormi? Bularni ham hammasini urib ketdi qapqara qilib. Shundan keyingi natija mana bu holatda turibdi. Bu juda parvarishni juda yaxshi ona qilyapmiz, chunki olimlarning ko'rsatmasi bo'yicha, tavsiyasi bo'yicha parvarish qilyapmiz. Hozir bo'yi endi o'sha 3 metrdan oshib ketdi. Kutyapmiz, 7 metrga olib boramiz deb turibdi. Mana shuning uchun mana olimlarimizga rahmat, prezidentimizning fikriga, o'sha siyosatiga rahmat. Biz xursandmiz. Fanlar akademiyasining Navoiy bo'limining yosh olimlari tomonidan yana bir innovatsion g'oya, ya'ni paxta chigitini bentonit gillari kukuni bilan qobiqlab ekish innovatsion uslubi ishlab chiqildi. Bu tadqiqot Navoiy, Surxondaryo, Toshkent va Namangan viloyatlari paxta maydonlarida tajriba sinovlaridan o'tkazildi. Natijada g'o'za nihollarining 2-3 kun oldin o'sib chiqib, nihollarning sog'lom va baquvvat bo'lishi hamda hosildorlikning 10-15% ga oshishiga erishildi va ushbu ishlar davom ettirilmoqda. Navoiy viloyatining aynan Navbahor va Nurota tumanlarida demak g'o'za o'simligini chigitini bentonit gillari orqali qobiqlab ekish hamda bargidan oziqlantirishni biz laboratoriyada hamda dalada tajriba sifatida 4 yil mobaynida o'rganib kelmoqda biz. Bu vaqt mobaynida tajribalarimizda shuni isbotlandiki, aynan tajribada o'tkazilgan bentonit gillari orqali qobiqlab ekilgan o'simliklar oddiy o'simlikka qaraganda 2-3 kun oldin unib chiqishi, keyin unib chiqqandan keyin bark chiqarishlari ham oddiy o'simliklardan afzalroq
hesaplan yaptı. Bin denizgeller süspensiyası demek barkka kullanılganda aynan osha mineral moddalarni yaxshi so'rilishiga hamda barkda kamroq suv bug'latilishiga olib kelyapti. Bu kamroq suv bug'latilishi natijasida demak bir mavsumda 700-800 metr kub, ya'ni bir marta sug'orish tejab qolinyapti suvda. Bu esa hozirgi davrda aynan suv taqchil bo'lgan vaqtda juda ham yaxshi natija hisoblanyapti. Hamda biza ham dala sharoiti bilan bir qatorda laboratoriyada ham aynan shu ishlarni olib boryapmiz. Laboratoriyada aynan osha barkida suspensiyani qo'llaganimizda, demak o'simlik organik va mineral o'g'itlarni qay darajada so'rib olishi-yu, oddiy holda qanday bo'lishini hamda uni osha bentonit orqali sovuqqa chidamliklarini o'rganib chiqdik. Zohida Davronovaning olib borayotgan ushbu tadqiqoti paxta seleksiyasi va urug'chiligi yetishtirish agrotexnologiyalari institutining Navoiy ilmiy tajriba stansiyasining dala maydonida malakali mutaxassislar bilan hamkorlikda amalga oshirilmoqda. Hozircha izlanishlar ko'zlangan natijani ko'rsatmoqda. 70 dan ziyod yangi navlarni liniyalari sinalyapti. Shu liniyalar orasidan bugungi kungacha g'uzani S01 degan navi yaratilib, bugungi kunda rayonlashgan viloyatimizda Xatirchi, Navbahor, Karmana tumanlarida ekilyapti. Bundan tashqari yana mana shu bizda ilmiy tajriba stansiyamizda g'uzani SP06-55, SP06-56 degan g'uzanovlar yaratilib, davlat nav sinovida sinalyapti. Mana shu g'uzanovlarimizdan S01 g'uzanovini mana O'zbekiston Fanlar Akademiyasini Navoiy bo'limi bilan birga hamkorlikda o'zimizni mana mahalliy bentonit gellari bor. Mana shu gellarni shu g'uza navimizda sinab, uni hosildorligiga, uni o'sish rivojlanishiga ta'siri birgalikda o'rganilyapti. 3 variantda o'rganyapmiz. Oddiy usulga nisbatan 3-3,5 sentimetrgacha g'uzani yuqori hosil olishini biz aniqladik shundan. Fanlar Akademiyasi Navoiy bo'limi olimlari tashabbusi bilan xuddi ana shunday uslub Nurota tumanining lalmi yerlarida g'alla yetishtirishda ham qo'llanildi. Xususan bentonit gillari kukunidan 4-5% subsidiya tayyorlanib, g'allani karbamid o'g'iti bilan birgalikda bargidan oziqlantirishga yo'naltirilgan tajriba ijobiy natija berdi. Bo'lim uchun 100 gektar lalmi yeri ajratildi. Bu lalmi yerni ajratishdan maqsad mana shu yerda birinchi navbatda cho'l oziqi ekinlari urug'chiligini tashkil qilish. İkinci navbatda yo'qolib ketish arafasida turgan o'sha lalmi urug'chilikni qayta tiklash ko'zda tutildi. Shuning uchun mana bu shu yili 20 gektar yerga dastlab 4 xildagi cho'l oziqi ekinlari ekilib, mana ko'rgan bo'lsangiz, hozir ko'rdingiz, ezin, jetnyak o'simliklari bugun dastlabki bu yil urug olish imkoniyatiga ega bo'ldi. Mana shu yerda 56 gektar yerda tadqiqot ishlari boshlandi. Fanlar Akademiyasi tasarrufidagi Organika instituti va genetika instituti ham qo'shildi. Ular o'zlarini izoz, qayroq tosh navlarini, bizni bo'lim o'zini surxak navini qo'lib, mana shu yerda tadqiqotlar boshlandi. Bu yerda 8 uchastkaga bo'lingan. Bu uchastkalarda bir qismida o'sha bentonit asosan ishlatilyapti, bir qismida biostimulyatorlar o'sha ilmiy tadqiqot institutlarining olimlari tomonidan ishlab chiqarilgan va bir qismi nazorat bo'lib, o'sha nazorat faqat shunday turibdi, hech narsa qilinmagan. Urug'lari qobiqlab ekkandan keyin 2 marta bentonit bilan suspenziya qilindi bargidan, 1 marta yana gektar preparati bilan ishlandi, 3 marta qayta ishlandi, 1 marta hasharotlarga qarshi ishlov o'tkazildi. 4 marta ishlovdan o'tdi. Mana natijani ko'rib turibsiz, kechagi dastlabki bashoratlarga nisbatan gektarda 1 tonna 200 ga yaqin hosil chamalangan. Bunday yutuqlarga erishish o'z-o'zidan bo'lmaydi albatta. Bu borada bo'lim tarkibidagi tuproq va suv tahlili natijalariga ixtisoslashtirilgan ilmiy tadqiqot laboratoriyasining o'rni alohida ahamiyatga ega. O'sha yerlardan keltirilgan tuproq tarkibining o'sha NPK tarkibi, sho'rlanish darajasi, pH miqdori larni tekshirib, fosfor, kaliy, natriylarni ham tekshirib, bir qator tavsiyalar beramiz. Bizning ilmiy tadqiqot laboratoriyamiz
shuna imkoniyatga egaki, o'sha qishloq xo'jaligi o'sha joylarga borib, o'sha joyning o'zida ekspress analiz qilish imkoniyatimiz mavjud. Hamda o'sha ekspress analiz natijalarini o'sha vaqtning o'zida olib, fermerlarga bir qator tavsiyalar berishimiz mumkin. Masalan, u yerga qanaqa ekin ekish mumkin, ularning o'sha sug'orish agrotexnologiyasini qanday qilib joriy qilish mumkin. Bundan tashqari, o'sha fermerlarga tuproqning tahlil natijalarini kelib chiqib, qanaqa o'g'itlar qo'llash mumkinligi bo'yicha eng muhim tavsiyalarni berish imkoniyatiga egamiz hamda bu tavsiyalar bir bormoqdamiz. Bentonit gil kukunlaridan ekinlarning urug'larini qobiqlab ekish hamda bargidan oziqlantirishda suspenziya sifatida foydalanish yaxshi ijobiy samaralar bermoqda. Joriy yilning o'zida Naboxor tumanining 400 gektardan ortiq paxta maydonlarida ushbu texnologiya keng joriy qilinib, yaxshi natijalar olindi. Ushbu ishlarning davomi sifatida bentonit asosida suyuq o'g'itlar ishlab chiqarish ham laboratoriya sharoitida yo'lga qo'yildi. Hozirgi kunda suyuq o'g'itlarimiz, o'sha bentonit asosidagi suyuq o'g'itlarimiz bir necha xillar mavjud, jumladan mineral o'g'itlar asosida, organik o'g'itlar asosida, mikroelementlar asosidagi turlar ishlab chiqildi hamda kichik maydonlarda sinovdan o'tkazilyapti. Ushbu tajriba sinov natijalari asosida biz suyuq o'g'itlar ishlab chiqarish bo'yicha loyiha taqdim qilganmiz hamda bu o'sha loyihamiz ijobiy natija berishiga umid qilamiz. Sir emaski, dunyo aholisining oziq-ovqat ta'minoti masalasi bugun dolzarblik kasb etmoqda. Shu sababli dukkakli don ekinlari maydonlarini ko'paytirish, chorvachilik mahsulotlarini ishlab chiqarish va tuproq unumdorligini oshirish muhim ahamiyat kasb etadi. Fanlar akademiyasining Navoiy bo'limi olimlari bu yo'nalishda ham ilmiy izlanishlarini olib bormoqda. Misol uchun Krataria o'simligi yetishtirish loyihasi. Bu tadqiqot ustida tayanch doktorant Zarifa Boboyeva ishlamoqda. Biz bugungi kunda dukkakli don o'simliklar orasida keng tarqalgan o'simliklardan biri Krataria o'simligini yetishtirmoqdamiz. Bu o'simlik dukkakdoshlar oilasiga mansub, papilonomalar kenja oilasi, Krataria turkumi hamda Kalesan bo'limiga mansub o'simlik hisoblanib, yer yuzida bu o'simlikning 500 dan ortiq turi mavjud. Respublikamizda esa bor yo'g'i 5-6 ta turi madaniylashtirilgan. Xorazm hamda Toshkent viloyatlarida hozirgi kunda mahalliylashtirilib, Navoiy viloyatida ham bu tadqiqot ishlari olib borilmoqda. Bu o'simlik oziqqa bobligi bilan, keyin tuproq tarkibida ko'p miqdorda oziqqa moddalarini to'plashi bilan, azotga boyligi bilan, to'yimli yem xashakligi bilan, degradatsiyaga qarshi kurash choralari bilan hamda tuproqning meliorativ holatini yaxshilash xususiyati bilan muhim ahamiyat kasb etadi. 4 xil variant asosida 3 ta qay tariqda ekilgan bo'lib, shu variantlarda qanaqa o'zgarishlar sodir bo'ladi, ularning demak o'sha hosildorligi qanaqa bo'ladi, ularning o'sish davri, dukkagi, fotosintetik jarayonlari, fiziologik jarayonlari o'rganilmoqda. Bizning asosiy maqsadimiz ham Navoiy viloyati hududida aynan shu o'simlikni mahalliylashtirish, uning agrotexnikasini ishlab chiqish va to'yimli oziq-qabob yem-xashak mahsulotlarini yetishtirishdan iboratdir. Navoiy viloyatining 80% dan ko'proq maydonini egallagan Qizilqum cho'li chorvachilik istiqboli uchun juda qulay. Bu yerda dunyo bozorida xaridorgir bo'lgan qora ko'l terlari yetishtiriladi. Akademiyaning Navoiy bo'limi olimlari qora ko'l qo'ylarini urchitish va seleksiyalash bo'yicha ham izlanishlar olib bormoqda. Qora ko'l qo'ylarini genomni o'rganish asosida genodiagnostik usullarni ishlab chiqish mavzusidagi amaliy loyiha doirasida mana shu ko'rib turgan genodiagnostik laboratoriyani shakllantirganmiz. Bu laboratoriyada genomika va bioinformatika ilmiy markazining ilmiy xodimlari yordamida O'zbekistonda ilk bor qora ko'l qo'ylarini qonidan DNK ajratib oldik. 15 ta marker yordamida ajratib olingan DNKimizda markerning sinisi, ya'ni nishondagi gen bo'yicha biz tajribalar olib boryapmiz. Bugungi kunda buni tahlillarini o'sha qilyapmiz. Maqsadlarimizdan bittasi yagon nukleid polimorfizm asoslangan genetik usullarga o'tish niyat qilganmiz. Aynan o'sha nukleid qator ketma-ketligida aynan bitta nukleid qator ketma-ketligining boshqa nukleid zanjiri bilan almashtirilganligi natijasida ranglarni rang-barangligi bo'yicha bir-biridan farq qilishi mumkin. Buni natijasida bizga keladiki, kelajakda aynan rang bo'yicha, misol uchun genetik test ishlab chiqqan holatda biz bugungi kunda fenotip seleksiyani molekulyar genetik seleksiyaga o'tkazishimiz mumkin bo'ladi. Bu orqali biz iqtisodiy samaradorlikni 20-30% gacha oshirishimiz mumkin bo'ladi. Biz oldimizga shu narsani maqsad qilib qo'yganmiz kelajakda.
Vavush koni Navoiy viloyatining Navbahor tumanidagi Uchtut nomi bilan mashhur qishloq yaqinida joylashgan. Olimlarning fikricha, kondagi dolomit sanoat sohasida ishlatiladigan dolomitlarga qo'yiladigan talabga mos keladi. Shu sababli akademiya doktorantlari Vavush koni dolomitini kompleks qayta ishlash yo'li bilan magniy oksidi olish mavzusida ilmiy izlanishlar olib borishyapti. Hozir bo'limimizga biriktirilgan shu 6 ta doktorantimiz bor. Ular masalan Toshqozon koni grafit rudasini boyitish va undan surkov moylari, burg'ulash eritmalari va qalam va hokazoning olish uchun boyitma olishda ish olib borilmoqda. Yana bitta yo'nalishimiz shu Navbahor tumanida joylashgan Vavush konida 3 xil foydali qazilma mavjud. Bu yerda dolomit rudasi, kvarts qumi va bentonit gillari bitta joyda joylashgan. Ushbu 3 xil foydali qazilmalarning ustida ham ish olib bormoqda. Masalan, Vavush konidagi bentonit gillardan sarbentlar olish, suvni tozalashda va oqova suvlarni tozalash uchun foydalaniladi va undan tashqari burg'ulash eritmalarida foydalanish mumkin. Ikkinchisi, shu Vavush konida kvarts qumi bor. Bu qumini asosiy iste'molchisi respublikadagi shisha ishlab chiqaradigan korxonalar va metallurgiyada quymikorlikda ham foydalaniladi. Uchinchisi, bu dolomit. Dolomitda bilamizki, shu magniy oksidiga boy tabiiy manba bo'lgani uchun uni boyitib, uni tarkibidan magniy oksidini ajratib olib, undan turli xil olovbardosh materiallar, kimyo sanoatida mineral o'g'itlar ishlab chiqarsa va hokazo, kimyo sanoat oziq-ovqat va holanki shu qolaversa meditsinada ham shu magniyga odam organizmiga kerak magniyli dorilar olishda foydalaniladi. Bundan tashqari yana Qoraqalpog'istondagi Tebin buloq konida vermikulit rudasi bor. Shu vermikulit rudasidan hozir ayni vaqtda juda zorlab bo'lib turgan shu issiqlikdan himoyalovchi teplizolyatsion materiallar olish ustida ham ishlar olib borilmoqda. Metallarga shakl olishda ishlatiluvchi bog'lovchi bentonit gil kukunini ishlab chiqaryapmiz. Ishlab chiqarish tashkil etilgan. Ishlab chiqarishda birinchi o'rinda 10 ta ish o'rni yaratilgan. Vavush konidan chiqayotgan minerallarni, ya'ni bentonit, kvarts va pisok, dolomitlarni qazib olib, boyitish usuli bilan mahsulotlarni ishlab chiqarishga laboratoriya sharoitida ishlab chiqaryapmiz. Hozirgi kunda biz Fanlar akademiyasi olimlari, doktorantlar Vavush konidagi paxta yog' mahsulotlarini sanoatida, paxta yog'larini tozalashda, suvlarni tozalashda sarbentlar olish usullarini ko'rib chiqyapmiz. Bu usullar O'zbekistonda hozirgi kungacha ishlab chiqarish yo'lga qo'yilmagan. O'zbekistonda bentonit gul parashogini juda ko'p turlari bor. Olimlar izlanishlar natijasida qurilish materiallari uchun ham ya'ni bentonitdan keramika, ya'ni keramzitlar olish texnologiyasini ham o'rganib chiqyapmiz. Buxoro viloyatining Peshku tumanidagi Toshqozon koni grafiti mahalliy xomashyolardan tayyorlangan faol ko'pirtiruvchilar bilan boyitilganda uglerod miqdorini 90-94%gacha yetkazishga erishildi. Natijada u sanoatning bir nechta sohalari, xususan qalam, grafitli elektrod, surkovchi moy va olovga bardoshli g'ishlar ishlab chiqarishda yaxshi samara berishi aniqlandi. Bo'lim laboratoriyasida flotatsiya usulidan foydalanib, grafit rudasini boyitib oldik. Bunda bizga yaxshi natija berdi. Grafit tarkibidagi uglerod miqdorini ko'tarib olishga erishdik. Toza sov holatdagi grafit konsentratidan biz bo'limimizda surkovchi moylash materiallari, grafitli elektrodlar hamda qora qalam stejini namunalarini tayyorladik. Hozirgi kunda o'sha bizni tayyorlagan surkovchi moylash materiallari bu juda ham bunga bo'lgan talab yuqori, chunki bizga ma'lumki, Navoiy viloyatimizda ishlab chiqarish korxonalari juda ham ko'p. U yerda ishlaydigan, muntazam ishlaydigan mexanizmlarni moylash uchun grafitli moylash materiallari qo'llaniladi. Ya'ni buning asosiy vazifasi muntazam ishlaydigan mexanizmlarni issiqlikdan himoya qilish hamda moylash maqsadida grafitli moylash materiallari qo'llaniladi. Bundan tashqari, Fanlar akademiyasi Navoiy bo'limi hamda Bekobod Agniupor MCC o'rtasida memorandum shartnomasi qilingan. O'rda bizlar olovbardosh materiallarni tayyorladik. Hozirda surkovchi moylash materiallarini ishlab chiqarishga taqdim etilish ko'zda tutilgan. Bilamizki, dunyoda energiya resurslariga bo'lgan talab kun sayin ortib bormoqda. Bu yo'nalishda akademiyaning Navoiy bo'linmasi doktorantlari tomonidan bir nechta istiqbolli loyihalar ishlab chiqildi. Xususan quyosh nuridan foydalanish qurilmalari ixtiro qilinib, natijasi qoniqarli deb baholanmoqda.
Fanlar Akademiyası Navoiy bo'limi hamda materialshunoslik instituti olimlari tomonidan issiqxona mujassamlashgan suv isitish tizimi silindrik konsentrator ishlab chiqildi. Bu konsentratorda 250-300 kvadrat metr issiqxona ishlatsak bo'ladi. 180 gradusgacha suyuqlikda isitib beradi. Quyosh nuri o'rtaga yig'iladi, asos ishga tushiriladi quyosh panelining yordamida. Bundan tashqari bo'limimiz olimlar tomonidan quyosh nurlarini bitta joyga jamlovchi 10ga 10 o'lchamli oynalardan tashkil topgan quyosh konsentratori qilinadi. Bunda bu konsentrator ko'proq shu sig'likda bitta joy jamlab beradi. Bunda bemalol suvni qaynatsak bo'ladi. O'zbekistonda 300 kun issiq bo'lgani uchun buni bemalol qo'llasa bo'ladi cho'llarda, ayniqsa cho'ponlarga qo'l keladi. E'tiborlisi, akademiyaning Navoiy bo'limi yosh olimlari tomonidan 60dan ortiq amaliy va innovatsion, shu jumladan hududdagi sanoat korxonalarida hamda qishloq xo'jaligi sektorida energiya va resurs tejamkorligiga, mahsulotning tannarxini pasaytirishga yo'naltirilgan tashabbuskor loyihalar tayyorlanib, Innovatsion rivojlanish vazirligi tomonidan o'tkazilgan tanlovlarga topshirildi. Shuningdek, 60dan ziyod xalqaro hamkorlik memorandumlari tuzildi. Rossiya Federatsiyasi, Xitoy Xalq Respublikasi, Amerika Qo'shma Shtatlari, Belarusiya, Bolgariya, Latviya, Qozog'iston, Qirg'iziston, Tojikiston, Turkiya, Hindiston, Eron Islom Respublikasi va Polsha kabi davlatlarning bir qator ilmiy tadqiqot institutlari va oliy ta'lim muassasalari olimlari bilan samarali ilmiy hamkorlik qilinmoqda. Aslida har qanday ilmiy yutuq insoniyat taraqqiyotiga xizmat qilmog'i zarur. Fanlar akademiyasining Navoiy bo'limida qilinayotgan ilmiy ishlar ana shu hayotiy haqiqatga tayanganligi bilan ahamiyatlidir.